Assalomu alaykum, aziz YouTube tomoshabinlari. Bugun 2,5 ga 1,5 pritsepimizni Nishon tumanidan kelib turib, ko'rib, sifatiga baho berib, eski Nishondan kelib olib ketishyapti mana. Ko'rishingiz mumkin. Bu aravamizni ko'rgansizlar, tagi qalinlik, yo'llar qalinlik, mol uchun moslashgan, mol tepsa ham pachoq bo'lmaydi, оцинковка emas bu. Gazon rusor, mashina siltamaydi. Aka, qanday ekan arava? Zo'r, aka. Заказ bilan четкий ko'ngildagidek yasab. Заказ bilan chiqdi. Ha. Заказ bilan. Nishonliklar tavsiya berasizmi? Eski Nishonga ketyapti, nishonliga tavsiya qilamiz, nomer berib turamiz. Rahmat. Sifat garantiya. O'zlari hamma narsalarini o'zlari joyiga qilib beradi. Shunday, aka. Ishlab chiqarish mana Qashqadaryo viloyati, Qarshi shahrida Forsaj servis mana bu yerda. Mana bu yerda Ravon servis. Mana mashina bozor. Kimga mashina telefon, mashina aravalar kerak bo'lsa, mana shu telefon nomerlariga aloqaga chiqasizlar. Чётко qilib taxlab beramiz. 044 71 71. Kelib ko'rsangiz ham bo'ladi, sifatiga javob va profildan сварка lariga e'tibor berasizlar. Hammasi tagi, usti, hamma joyi bo'lgan mana. Tepalari qiziqtirmaydi. Sifatga javob, akalar. Kelasizlar, ko'rasizlar, yoqqan tanlab olib ketasizlar, заказ bersangiz ham bo'ladi. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.